Assalomu alaykum, ahli musulmon. Ko'klam osmon dedi-yu. Yasanib oppoq bo'lib ko'chaga chiquvdik. Patinkalarni kirimlab. Со мной! Mana yo'llarda qaranglar, ey. Asfaltlar bosilgan yo'llarda yuramiz desak, shu orqamdagi odam turib, o, narida turibdi, engashgan bola. Ana shu bola aldab dalaga olib kirib, yangi patinka, nima deydi? Salamandra deydi-yu. Shunaqa patinkalarda kremlab, bitta krem ketdi kremlaganichi. Dala dashtda keldi qish. Ayva. Voh, pirchasi kerak. Ha? Men tushgan videolar bilasiz. Voy biling. Shunaqa ham uyatchan bo'ladimi odam, tavba qildim. Bir tomonlama, tashlab bermaydi.